Endi esa sahnamizga mamnuniyat bilan ustoz san'atkorimiz, O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedovni taklif etamiz. Marhamat. Ko'rib turibsizlar. Men ham kelishgan qaddi-qomatim yaxshi chiroyli yigitman. Lekin mana bu siymo nur yog'ilib turgan siyboga hech kim teng kela olmaydi. İslom dadaga, İslom otaga. Har gal milliy teatr oldidan o'tganimda, ishga borganimda shu insonga ta'zim qilaman. San'atsevar insonga, san'atkorni e'zozlaydigan, boshida ko'taradigan insonga ta'zim qilaman. Eng og'ir damlarda san'atni qo'llab-quvvatlar. Men kollektiv nomidan xat yozdikki, Islom akaga bir teatr qurib bersangiz deb. Xo'p dedilar. Teatr qurib beraman dedilar. Ana shu teatrni o'sha paytlarda qurish sal muammosi bor ekan, bizni teatrimizni qaytadan ta'mirladilar. Butunlay boshqacha teatr bo'ldi. Yangicha, yangi teatrga teng keladigan pul ortiq sarflandiki, yangi teatr bunyod bo'ldi va o'zlari kelib teatrimizni ochib berdilar. Mana san'atga bo'lgan e'tibor, san'atga bo'l, san'atkorga bo'lgan hurmat, ehtiromdir. Shuning uchun ham Islom akaning nomi abadul abad insonlar qalbida, biz san'atkorlar qalbida abadiy saqlanadi. Ta'zim, tashakkur senga Islom aka, İslom ota, İslom buyuk, İslom uyuq, ulug' salomat bo'linglar. Rahmat sizlarga.